Assalomu alaykum. Hammaga alangali salomlar. Turkiyadan, Istanbuldan. Kimga nima dedi, женский товар, мужской товар, детский товар, oyoq kiyim deysizmi, sumka deysizmi, ichki kiyimmi, ko'ylakmi, paltomi, kurtkami, шлёпка mi, farqi yo'q. Женский, мужской, детский товар оптом narxida chiqarib beraman kargolaringga. Kimga kerak bo'lsa, aloqaga chiqinglar. O'sha o'zim nomerimni yozib qoldiraman. Irodaman, taniysizlar. Yana bir bora alangali salomlar hammaga. Zakazlaringizni kutib qolaman. O'sha magazinda qanaqa оптом narxi bo'lsa, o'sha narxda chiqarib beraman. Shunaqa. Kutib qolaman zakazlarni. Alloh panohida bo'lasizlar. Bugungi kun xayrli kun bo'lsin.